Şarkı tarafım can kızım ben. Kocayınım yola, mence nerola gizkige bir pul kütöfkege yordam biriyle durdum. Bugün talabımı kondur şu attım. Bana bugün order alıp, ben nesige yatmak için ben. 3-4 cahaya müracaat kıludum. Talabımı kondurmuştu. Bugün bana 4. sektör rakvarı talabımı kondurdu. Yurt başımız gemiyim, bu ara teşekkür. Bizege şunçali hayatımızga itibarları için. O'zbekistonni yurtimizda yashayotgandan shukrona qilaman. Xudo xohlasa, o'sha asabimni tuzatish uchun bolnitsaga yotib davolanib chiqaman. Sektor xodimlaridan minnatdormiz. 980 ming maosh olaman. Shu yetmagan sababli qo'shimcha tadbirkorlik ishi ochmoqchiman. Futurelik qilishim uchun tikuv mashinasi yo'q edi. Olishga sharoitim yo'q sababli 4 sektorga murojaat qilgandim. 4 sektor xodimlaridan tikuv mashinasi bergan uchun minnatdormiz. Mana bugun 4 sektor rahbarlari biz yoshlar bilan uchrashdi va bepul o'qishga yo'llanma berishdi. Kelajakda yo'llanmaga asosan o'qiyman va tadbirkorlikni yo'lga qo'yaman. Bugun Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi boshlig'i rahbarlarida Yashnobod tumani 4 sektor hududida xalq bilan hamda yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvning asosiy maqsadi bugungi kunda yechim topilmayotgan murojaatlarni joyida bartaraf etish hamda bularni kelajakda murojaatlarini nazoratga olib, yo'l xaritalariga kirgizib, bularning yechimini topib berishdan maqsadimiz shu bo'ldi. Bundan tashqari mana yurtboshimiz o'zlari ta'kidlab o'tganlaridek, pastga tushib mahallaba xonadonbay ishlash tizimi tashkil etilgan. Bunda hokim yordamchilari hamda yoshlar yetakchilari bilan birgalikda bu ishlarni tashkillashtiryapmiz. Bu natijasida 100dan ortiq fuqarolarimizni ish bilan ta'minladik. Mono markazimiz bor. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish maqsadida betga 86 tasini o'qishga joylashtirib, bularni sertifikati bilan o'qish bo'lgandan keyin sertifikat beriladi. Sertifikat asosida bular faoliyatini davom ettiradi. Hamda kam ta'minlangan 80dan oshiq fuqaromizga homiylarimiz tomonidan ularning holidan xabar olinib, kerakli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlab berildi.